Assalomu alaykum, bizlarni yaqindan kuzatayotgan aziz obunachilarimiz. Bizni kuzatishda davom eting. Biz esa ta'limga yangilik kiritishni davom etamiz. Hozir ona tili darslarimizda "Viloyatga sayohat" deb nomlangan ajoyib metodni qo'llaymiz. Bizni kuzatib tursangiz, o'zingiz guvohi bo'lasiz. Bizdan uzoqlashmang. Lobar Muxtorova YouTube kanaliga obuna bo'ling. Bizni eng qaynog'i, eng qizig'i bizni kanalda. Bizdan uzoqlashmang. Fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa davom etamiz. Darsimizni boshlashdan oldin, ona tili darsimizni boshlashdan oldin sizlar bilan birgalikda o'tilgan mavzularimizni mustahkamlab olamiz, esga olib olamiz. Buning uchun esa sizlar bilan birgalikda "Viloyatga sayohat" deb nomlangan ajoyib metoddan foydalanamiz. Diqqatimizni doskaga qaratamiz. Demak, doskamizda uchta qator uchun O'zbekiston Respublikasining asosiy yozuvi turibdi. Mana shu O'zbekiston bo'yicha O'zbekistonimizda, ya'ni 12 ta viloyatimiz bor. 12 ta viloyatlarimiz esa mana bu yerda rasmlari turibdi. 12 ta viloyatni qaysi viloyatga siz sayohat qilishni xohlaysiz? Ana shu viloyatni tanlab, o'zingizni mana shu dumaloq O'zbekiston deb nomlangan yer sharimizni atrofiga yig'ishni boshlaysiz. Ko'ramiz, savollarimiz ham 12 ta. 12 ta savolga kim javob bersa, o'zini viloyatini olib, o'zini, demak, o'sha yer sharini atrofiga joylashtirishni boshlaydi. Savollarimiz tugaganda ko'ramiz, qaysi qator ko'proq viloyatga sayohat qo'lga kiritishar ekan. Qaysi qator ko'proq viloyat qo'lga kiritsa, o'sha qatorimiz, guruhimiz g'olib bo'ladi. O'sha o'quvchilarimiz rag'bat kartochka bilan rag'batlantiradi. Demak, g'olib bo'lishadi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, birinchi savolni aytaman. Diqqat bilan eshiting. Fe'l bo'ldik. Rahimaxon. Uchta bo'ldi. Uchta guruhga: o'tgan zamon, hozirgi zamon va kelasi zamon. Barakalla. Demak, xohlagan bitta viloyatni olasiz va o'zingizni yer shari atrofiga joylashtirasiz. Yaxshi. Davom etamiz va ikkinchi savolga o'tamiz. Ikkinchi savolimiz: sifatning ma'no turlari. Nechta va qanday? Qani, Rahmonali? Sifatning ma'no turlari oltita: rangi, hajmi, shakli, xulq xususiyati, mazzasi, hidi. Hidi. Barakalla. O'zimizni yer sharimizga, demak, xohlagan bir viloyatni olib yopishtiramiz. Tez bo'lamiz. Qani, barakalla. Keyingi savolga o'tamiz, diqqatingizni qaratasiz. Shakldosh so'zlarimiz haqida kim ma'lumot beradi? Qani, shakldosh so'zlarimiz? Savolimiz: shakldosh so'zlar haqida kim ma'lumot beradi? Qani, shakldosh so'zlar? Yozilishi bir xil, ma'nosi har xil so'zlarimiz shakldosh so'zlarga kiradi. Yaxshi, ketdik. O'zimizni xohlagan viloyatimizni, demak, yer sharimizga joylashtiramiz va keyingi savolga o'tamiz. Diqqatingizni qaratasiz. Keyingi savolimiz: o'z ona tilida nechta kelishik bor va qanday kelishiklar? Qani, Nilufar? Oltita kelishligimiz bor. Bosh kelishlik, qaratgich kelishlik, tushum kelishlik, jo'nalish kelish, o'rin payt kelishlik, chiqish kelishlik. Barakalla. O'zimizni yer sharimizga, demak, xohlagan viloyatni olib yopishtiramiz va keyingi savolga o'tamiz. Diqqatingizni qaratasiz. Keyingi savolimizga o'tamiz. Diqqatingizni qaratasiz. Kishilik olmoshlari haqida kim ma'lumot beradi? Qani, kishilik olmoshlari? Kishilik olmoshlari oltita: men, sen, u, biz, siz, ular. Barakalla. Demak, o'zimizni yer sharimizga xohlagan viloyatimizga olib yopishtiramiz. Qaysi viloyatga sayohat qilishni xohlaysiz? Ana shuni olasiz. Yaxshi. Davom etamiz va keyingi savolga o'tamiz. Diqqatingizni qaratasiz. Keyingi savolni diqqat bilan eshitasiz. Biz gapni nechta bo'lakka bo'lib o'rganyapmiz, Shabnam? Ikkita bo'lakka bo'lib o'rganyapmiz: bosh bo'lak va ikkinchi darajali bo'lak. Yaxshi, o'zimizni, demak, yer sharimiz atrofiga xohlagan viloyatimizni yopishtiramiz va keyingi savolga o'taman. Diqqatingizni qaratasiz. Gapning bosh bo'lagiga nimalar kiradi? Qani, bosh bo'lagi? Kim aytadi? Kim aytadi? Bobur. Gapning bosh bo'lagiga Ega va kesim. Ega bilan kesim kiradi. Barakalla. Ketdik. Keyingi savolga o'tamiz. Diqqatingizni qaratasiz. Sizlar bilan ona tili darslarimizda qanday qo'shimchalarni o'tyapmiz? Qanday qo'shimchalar? So'z yasovchi, so'zlarni o'zaro bog'lovchi va egalik qo'shimcha. Qo'shimchalar. Yaxshi, o'zimizni, demak, yer sharimizga, o'zimizga sayohat qiladigan viloyatimizni yopishtiramiz. Keyingi savolga o'tamiz. Diqqatingizni qaratasiz. Biz savolni eshiting. Ot yasovchi qo'shimchalar haqida ma'lumot bering, qani? Aytadi, ot yasovchi qo'shimchalar haqida ma'lumot bering, qani? Ot yasovchi qo'shimchalar: chi, la, kor, dosh, loq, zor, k va q. Yaxshi, ketdik. O'zimizni yer sharimizga sayohat qilmoqchi bo'lgan viloyatimizni yopishtiramiz. Keyingi savolga o'tamiz. Diqqatingizni qaratasiz. Eshiting, keyingi safar ona tilimizdagi kelishiklarimizni qaysi kelishigimiz uchta qo'shimchani olgan? Qaysi kelishigimiz? Bahriddinova? Jo'nalish kelishligi. Qaysi qo'shimchalarni olgan? K, k, q. Yaxshi, ketdik. O'zimizni yer sharimizga, o'zimiz yaxshi ko'rgan viloyatimizni olib borib yopishtiramiz va keyingi savolga o'tamiz. Yaxshi. Zo'r. Keyingi topshiriqni diqqat bilan eshitasiz. Soat so'ziga birikma hosil qilamiz. Qani, Farruh? Yangi soat. Yangi soat. Ketdik. Yaxshi. O'zimizni viloyatimizni yer sharimiz atrofiga yopishtiramiz va bitta viloyatimiz qoldi. Ko'ramiz, qani, qaysi qatorga nasib qilar ekan. Keyingi va oxirgi savolni diqqat bilan eshiting. Keyingi savolni diqqat bilan eshiting. Hozirgi zamon fe'li qaysi qo'shimchani o'ziga oladi? Qani? Qani? Turdaliyeva? Yap qo'shimchasini o'ziga oladi. Yaxshi, yap qo'shimchasini oladi. Ya'ni ishlayapti, qilyapti, uxlayapti. Barakalla. Demak, oxirgi viloyatimizni qo'lga kiritishdi bular. Endi esa natijalarga qaraymiz. Natijalarga qaraydigan bo'lsak, uchta qatorimiz ham o'zini olgan bilimlarini ishga solib, harakat qilishdi, javob berishga o'tilgan mavzular asosida, lekin bu yerda tezkorlik ham inobatga olinishi kerak, to'g'rimi? Demak, birinchi qatorimiz 5 ta viloyatni qo'lga kiritishdi, 5 ta viloyatga sayohat qilishdi. O'rta qatorimizda 3 ta viloyatni qo'lga kiritishdi, demak 3 ta viloyatga sayohat qilarkansiz. Oxirgi qatorimizda esa 4 ta viloyatni qo'lga kiritishdi, ular 4 ta viloyatga sayohat qilishadi. Demak, eng ko'p sayohat qiladigan qatorimiz birinchi qator bo'lishi, ular 5 ta viloyatga sayohat qilishni qo'lga kiritishdi va g'oliblikni ham qo'lga kiritishdi. Qarsak chalib qo'yamiz.